Assalomu alaykum. Bu video ziraning shifobaxsh xususiyatlari to'g'risida. Zira mevalari tarkibida 7%dan ortiq efir moylari, 22% yog', 23% oqsil, oshlovchi moddalar, flavonoidlar, 3% qand va boshqa moddalar mavjud. Qora zirada mavjud bo'lgan efir moyining ko'p qismini karbon, limonin tashkil qiladi. Xalq tabobatida zira urug'idan urug'ining qaynatmasidan, kam qonlikda, mida og'riganda, dizenteriya, surunkali jigar va kasalliklarda foydalaniladi. Qora zira ona suti kamligida hamda qabziyatda iste'mol qilinadi. Abu Ali ibn Sino ham qora ziraning mevasini yurak bezovtalanishini to'xtatuvchi, hiqichoq qoldiruvchi, yel va gijja haydovchi, ovqatni hazm bo'lishiga yordam beruvchi, terlatuvchi omil sifatida tavsiya etadi. Xalq tabobatida qora zira qaynatmasi bachadon kasalliklarini davolashda qo'llaniladi. Shuningdek, u ko'z quvvatini oshirish xususiyatiga ham ega. Ilmiy meditsinada ham ziradan foydalaniladi. Zira mevasi odamning ichak sistemasi faoliyatini yaxshilash bilan birga bezlar sekretsiyasini faoliyatini uyg'unlashtiradi. Qora zira moyi organizmdagi zararli mikroblarga qiron keltiradi. Uning yana bir yaxshi tomoni ovqat hazm qilish bezlarining faoliyatini yaxshilaydi. O't ajralishiga yordam beradi. Qora ziradan tayyorlangan damlama qabziyatda, meteorizmda, kolit va boshqa surunkali ichak kasalliklarini davolashda muhim ahamiyatga ega. Damlamani tayyorlash uchun bir osh qoshiq miqdorida qora zira olinib, yarim choynak 200 gram qaynoq suv bilan 30 minut davomida yopib qo'yiladi. Uning sharbatidan bir osh qoshiqdan kuniga 3-4 mahal ichiladi. O'simlikdan ishtaha ochuvchi damlama ham tayyorlash mumkin. Buning uchun ermon o'ti, egir ildizi, uch barg yaproqlar teng miqdorda olinib, obdan aralashtiriladi. Aralashmadan bir osh qoshiq olib, 200 gram qaynagan suvda 20 minut damlanadi.